New Shoes Collection kiyim kechak do'konimiz juda ham katta скидка ga qo'l urdi. Nimaligi qiziqasizlarmi? Yil скидка si desa ham bo'ladi. Agar obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Sababi 69 ming so'mdan mana shunaqa ajoyib sviterlar xarid qilsanglar bo'ladi. Bular o'zimizni ishlab chiqarish variantlar emas. Atiga 600 ta dona sizlarni kutmoqda. Narxi 69 ming so'mdan, razmerlar standart, любой kelaveradi razmer sizlarga. Расцветка larni o'zinglar bitta ko'ringlar. Bizlarning do'konimizni qimmat olib qo'yganlar xafa bo'lmaysizlar. Sizlar uchun yana повторно 69 ming qo'yib berdik. Yana bittadan olib yuboringlar. Sababi 69 mingga nima beryapti hozir? Mana 100% Xitoy fabrikasi mana shunaqa упаковка larda keladi. 69 ming so'm. Har xil brendlar bor. Loro Piana brendi bor, Zara bor, Polo bor. Qaranglar, Alo brendi bor. Hamma brendlarimiz mana shu yerda jamlangan. Narxi 69 ming so'm. Mana bu yoqda ham qaranglar. Bular hammasi vitrinaga chiqyapti. Sizlarga vitrinaga chiqazmasdan qo'yib beryapman. Sababi tezda успеть qilib olinglar. 69 ming so'm. Olib borib biznes qilsanglar ham bo'ladi. Bemalol 150 ming sotasizlar, qancha foyda ko'ryapsizlar. Qaranglar. Yangi yilga подарка qilib yuboringlar, o'zinglar bilasizlar. Xullas, 69 ming so'mdan shoshilinglar.